bitta jentrani ko'rasiz va 2015-yil ishlab chiqarilgan ekan. Bu ravon bo'lib chiqqanimi aka o'zi yo, ravon qilindimi? 2017-yil ishlab chiqarilgani 4-pozitsiya avtomat korobkada. Yurgani qancha ekan buni? 60-dan Matizlardan davom etamiz. Navbatdagi esa Matiz 5 2014-yil ishlab chiqarilgan ekan. Chiroyli kalbaklar qo'yib qo'yish. Do'stlar, endigisi qaymoq rangda 2018-yil ishlab chiqarilgani ko'rasizlar. Kraskalari tozami ekan buni? Kraskasi toza. Yurgani qancha edi? Bo'ladi, o'sha yangirog'idan so'ragan bu narsalarimiz uchun 2017-yil ishlab chiqarilgan 56 000 km. Do'stlar, yana bitta jentrani ko'rasizlar, 2015-yil ishlab chiqarilgan ekan. Bu ravon bo'lib chiqqanimi aka o'zi yo, ravon qilindimi? Ravon qilinibdi. Ha, 15 ta ravon yo'q edi o'zi. Mana holatlari yaxshi, chiroyli sakatisiga qo'yib beringan. Eshiklari xrom qilingan, kolonkani yonlari, jentri nakli ekanlar yopishtirilgan, shu muzikani pasaytirib qo'yamiz. Sidini chexollari chiroylidan qilingan ekan, o'shali BMW brendi deymiz. Poli bor chexol. Dik ko'riga chimlikdan ekan, tablolari ham terilgan ekan buni. Shu tablolarni ham ko'rsatib bersak mana. Chiroyli juda ham neobichniy qilingan, o'shali molodejniy deymiz. Richay qo'yilgan ekan, kraskalari tozda, pedallar ham xrom qilingan. Orqalarini ochamiz. Orqalar yon oynalari, orqalar bo'yiga parda taqib qo'yishgan. Hop. Akkumulyator yaxshi yangi holatda. ABS, ABS yo'g'idan ekan, konditsioneri bor ekan. Ikkinchi pakerini metan ustanovka qilingan. Zapravkasi oldida. Aka, buni motor xadoylari yaxshi, xudo xolasa. Gracias, dosta, orqasiga. Lasetti. Nakliga yopishtirilgan yuztali temir metanni ko'ramiz. Zapas balonimiz. Tushgan bo'lsa bir marta yarim marta tushgan, lekin damkirat balonchalari o'zini o'rnida. Rossiyasini tozda dedik. Narxi nechi pul buni aka? Krediti bor. Ha, krediti bor buni. 6,5 ming aytyapmiz. Nechi pul krediti bor aka? 3,000 krediti. 3,000 krediti bor. Hammasi bo'lib 9,5 ming so'rayapsiz. 3,000ni qanchada yopib yuborish mumkin? 2 yilgacha to'lash imkoniyati bor. 9,5 ming narx aytyapmiz. Kamini qilib beramiz. Dokumentda muammosi bo'lmaydi aka, xudo xohlasa. O'zingiz nomingizda egalaridansizlar. Bolam ko'rasizlar, xudo xohlasa avtomashina chiroyli, yaxshi holatda. Salonlarni ham ko'rsatdim. To'liq ma'lumotlarni berdim degan umiddaman. Faqat sotib olish qoldi, xolos. Aziz do'stlar, navbatdagi Nexia 3 2017-yil ishlab chiqarilgani 4-pozitsiya avtomat korobkada. Yurgani qancha ekan buni? 69 ming km yurgan ekan. Oldini ochib yuborsa, oldini ko'rsatib beraman. 69 ming degan motorni bir ko'ramiz. Hop, akkumulyator holati yaxshi. Mekanizerli motori bor, Chevroga chiqqanlardan ABS konditsioneri bor, ikkinchi pakerini metan. Zapravkasi oldiga qo'yilgan. Motor xadoylari yaxshi buni. Zo'r ekan mashina. Zo'r, behijolat. Kraskalari qanday? Kraskasi toza. Beshli salon bo'lganda ham o'zi ham yaxshi, nadejniy. Ko'rib tashlangan chexol o'ziniki, barbor avtomat korobka aytyapti, audio sistema, zadniy kamera, video registrator bilan birga e-sigar pult antennasini ko'ryapmiz. Oldini ko'rsatdik, orqasini ochamiz. Pult e-sigarmi aka? E-sigar pulti bor, 90 talik temir metal orqasi yonarmoqda. Zashitlar tashlab qo'yishgan. Zapas baloni bir marta yarim marta tushgan, mana shu shtampchiratlari o'zini o'rnida. Zadniy kameralari bor. GK2. Bu narxi nechi bilanda aka? 8 ming deyapmiz aka. 8 mingdan kamini qilib beramiz. Bozor bir narsa berdimi aka? Yo'q, endi chiqdi. Yo'q, endi chiqdi deyaptilar, to'g'risi bir sog'a suvdalashayotgan ekanlar. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolgan variant narsaga bo'lsa kelishamizmi aka buni? Yarim pul emas, bir 60-70%. 60-70. 60-70% puli bo'ladigan bo'lsa imkoniyat qilamiz. Barterga? Barterga qilmaymiz. Faqat pulga sotiladi mashina. Bog'lanib ko'rasizlar aziz do'stlar. Aka, 101 nomeri bilan yenilarni bera olamizmi? Yopib qolishadi. Bir marta beriladi. Ha, bir marta beriladi, oxirigacha yurishaveradi.
Bağlam köresizler, daha kalırsa yolu bile akıllı haberi şeydi. Dostlar, Matiz'lerden devam etmemiz. Nevbette ise Matiz 5, 2014 yılında çıkardı yani ki. Çıralı kel beyle hop koyuştu. Mokri asfalt sivette, hop oladı. Yürgen'e kaç yedi bunu? 120.000 kilometre yürgen. Salonda görsatsı, poli çihollar. Çihol uzunluğu ki, poli kövri gibi. Bar hafta meşgilerim. Adi sistemi uzunluğu ki, 120.000 kilometre basıp otken mesafesi. Onlar arkasını açıp görsatamız. Motor halovlari yaxshimi aka buni? Behijolati. Motor halovlari yaxshi tushibdi, hozirmishdi. Qashqasi bor ekan. Pulti bor-a buni? Pulti bor. Pulti bor. Akkumulyator. Yaxshi holatda. Motorini yaxshi dilar ekan, 4 tali motor. Ikkinchi pakalini metan ustanovka qilingan, zapravka oldiga qo'yib. Gidravlikasi bor. Kirasiyalari qanday? Orqa qanotda. Qo'ygan joyi toza. Mashinada kraskasi bor. Mana haydovchisi bo'ladi o'zi. Orqasini ochsak, mana metanni ko'rishimiz mumkin. Temir, metan. Zapas balon. 1 marta, 1 marta tushgan bo'lsa, tushgan bo'lmasa, tushmagan bo'lsa ham, lekin changda ko'rinmayapti ochig'i. Generalni beraveramiz-a? Dokumentda muammosi bo'lmaydi. Narxi necha pul? Narxini 4800'den tüşü veririz. Birinci bazarı mı bu vakit? Yok, nark gördü mü? Yok. Mahallede, tabette nark bu mu? Turu 8'den tüşü veririz. Turu 2 ile etrafında yapılaşıp olalımız mı ki? Tepar ağıdı. Turu yarımdan az yine kendimi alıp besem gelişemiz mi ki? 4800'den tüşü veririz. Tüşü veririz. Yarım bölümümüz nark bulup koyan variyatına sevilsa çeke? Veririz. Gelişe uğrağımız. Bart ergi imkaniyatı? Yok. Fakat nark bölge? Sotiladi. Variant bo'lsa ham naqd pul sotiladi. Bog'lam ko'rasizlar, sizlar xudo xolasa yo'l bilan qilib qo'yib berishadi. Do'stlar, yana bitta Matiz MX pozitsiyada 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha ekan? 140 ming yurgan. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi aka bu? Dehqonchilik. Dehqonchilik o'zi minga boshlaysiz. Yangi balonlar qo'yib bersiz aka. Salonlarimiz o'sha MX pozitsiyada aytib o'tdi-yu, old oynalarimiz knopkada bo'ladi, orqasi mexanitskiy. Orqasini ochib beramiz, orqasi ochiq ekan o'zi. Politsiya xollari bo'lgan tashlanar avtomobil sistema o'ziniki. Salonda o'zgarishlarini aytdim. Kerakli o'zgarishlar qilib bering, ya'ni o'sha poliga chexola qilingan tashlanar. Motorlari yaxshimi aka buni? So'ra, gidravlikasi bor. Ikkinchi pakalini metan ustanovka qilingan, metan ham yangi qo'yilibdi bilishimcha. Yoki redektor yangi qo'yilgan. Kimlardir holati yaxshi holatda ekan. Kraskalari qanday aka buni? Bor bir. 20% 20% kraskasi bor, petnolari bor. Oldin qanaqa strafga qattiq udari bo'lmagan ekan. Udar emas, zang. Ha, zangga boshqaga sepilgan ekan, tay udari yo'q deyaptilar ekan. Zapas baloni bor, yetib olgani yetadi, balon kirish tamchiratlari ham ko'rindi. Narxi necha pul ekan buni? 3800 ozroq kamini qilib beramiz. Varianti yo'q. Varianti yo'q. Bu narx ko'rdim aka? Yo'q, hali endi. Endi ko'r, endi ko'radi. Bir 3-2 3-3lar atrofida gaplashib olamiz buni aka. Kelishamiz. Kelishamiz aka, varianti yo'q. Batareya qana mashina barter qilamiz. Farqi yo'q, любой. Любой mashina barter qilaveramiz. Dokumentda muammosi bo'lmaydi, generalni beramiz aka, o'zingizni olmaysizlar. Generallik imkoniyati bor ekan sizlar. Matiz so'ragan munosabatlaringiz bemalol savdolashib sotib olishlaringiz mumkin do'stlar. Ya imkoniyat bo'lsa, ovoz ham yozadi hozir. Yozyapti aka. Shu Rossiyadan telefon qilmasin. Baribir to'lk yo'q ularda. Yo'q, aka. Rossiyadan qissini oladigan odam. Oladigan qissi. Kimdir yetlasa, ahli yetsa, qissi. Kechasi 12 da telefon qilib olib sotasiz. Sotgani qo'yganman da buni. Sotiladi deydi. Sotiladi yo'q deb qo'ydi. Undan ko'ra O'zbekistonda bir qandosh urug'iga nomerni bersa, ash telefon qilsin, kelsa, ko'rib sotib olsa. Mana nechta qo'yayotgan bo'lsa, 3-4 ta o'yin sotib, birontasi ham bir hali akam telefon qiladi, dadam telefon qiladi deydi, yo'q u odam. Yo'q. Nima qiladi umrida o'tkazib. Lekin sotilyapti-yu O'zbekistonda o'zidan bog'langan odamlar sotilyapti. O'zbekistonda o'zidan. Xudo xolasa. Kanaldan xudoga shukur yomon emas, ketyapti. Hozir misol Andijon turgan bo'lsa, boshqa viloyatdan kelib olib kelib ketyapti. Ketyapti. Shu kanaldan oldi, YouTube'dan, ondan, mondan deydi. Endi sizlar ham blogram ko'p-ku. Shunaqa. Farqi yo'q, endi rizq qiling, nima deydi? Nasib. Nasib bu. Bog'lanib ko'rasizlar, xudo xolasa akami iltimoslariga amal qilgan holda, xudo xolasa sotib olish maqsadida bo'lganlar bemalol bog'lanishlari mumkin. Aziz do'stlar, navbatdagi damasimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgani. Yurgani qancha aka buni? 363 ming yurgani, mana holatlari. Yaxshi avto mashinani. Ko'rik tashab berishdi, poli chihollari. Davatskoy o'ziniki, avtosistema.
2015 yılında çıkan bir sistemi uzun iki. Bu ya müşteri demezler yok şart uğrak bir işken eken pataloyları temir joylarının dağılıp dermantinde uğrak çıkılıyor. Yorakları, zeyindeyen joyları. Yok hafta meşinden eke teknik aletleri yaşın motor kerobke hada oyları. Musları bir hıcı alet eke. Bunu da kim etkana buluyor? 30 alışalım bunu ya. Bunu ya 30 alışalı. Ya 30 alışalıken orkaları bütün çıralı halette türüptü. Kiraskeri arakan diye ki? Betnosu bu. Estamonda. Al değişiği de var. Al şopper değişiği de betnosu bu. Katıda durdur benim. Estamonda katıda durdur betnosu bu. Bütün başlığa detaylı sepilmeyen cahaya yok. Bütün başlığa detaylı geçip sepilmeyen eken dostlar. Betnoları bu. Narkı kanca ki bunu? 6,5 mı? 6000 turizden ot veremiz. Ot veremiz. Altını pesde gepleşemiz mi ki? Yok, narkı yakayeti yaptınız mı? Altın tevesli. Yarın pülümüz nakit bulup on yanı veriyat nasıl yapısı? Yok, nakit kesotanızı. Fakat ben ki verilerim. Fakat nakit kesotiler ki? Berteriyen hükümeti yok mu? Yok. Berteriyen hükümeti yok. Fakat pülü kesotiler dostlar. Boğulam köresli. Doğulası. Demez. Soruyen dostlarımız, abunatçılarımız. 2009 yılında işlep çıkarılıyor. Demezli köresli dostlar. Yürgeni tolu malumatlarını beri bu çiçeği hareket alamayan yok. Ben o haleti. Yaşı yürgeni kaç çeke bunu? Aşıfkaları. Yaşı çıralı haleti. Yürgeni uzun çıkıyor olamaz. 601 bin yürüptü. Poliçi holları bak. Tamam şimdi hani. Audio sistemi. Flashke. Auxli audio sistemi var. Eken bunu hemen pataloyları. Sintetik metabla. Temir cahaları hem orap çıkılmıyor. Bu teknik haletleri yaşı mı ki? Teknik haleti yaşı. Kiraskeleri kendi. Kiraskesi yok. Motor kerobka hadavoy zarli muslari behijolada. Bu tirikchilik sizlar dehqonchilikmi aka? Tirikchilik. 65 talik temir metani bor mashinani. Tirikchilik ekan ekanmizki. Orqalarini ochib ko'rsatamiz pulinglari. Orqalari shunga bo'lgan ekan. Kiraskalar qanday edi? Kiraskasi yo'q. Hozir narx qancha bo'ladi? Narxi 5,5 jami. 5500'den kamını kıveren. Eşbirli kördü eken ya birinci bazarın mı? Birinci bazarın. Birinci bazarın. Hala kılıç mı adı? Beşte atrafı da göpleşip olamaz mı eken bunu? Ne var o kadar? Yarın pülümüz nakit bulup koyan nasıl ya variyat bu sakalamız mı? Fakat nakit satılır. Barteriye imkaniyeti? Yok. Barteriye imkaniyeti yok eken. Genelini veremiz. Dokument olması yok eken. Genelini haberlerdi. Bolam ko'rasizlar do'stlar, to'liq ma'lumotlarni berdim degan umiddaman. Do'stlar, mana 2020 yilgisini ham bir ko'rasizlar, damazdi. Yurgani qancha edi aka buni? 8000. 800 yurgan, lekin hamma sarfini qilib beribdi. Eshiklar shunga bo'lgan ekan. Oladi, men uradi deyaptilar, shipkalari, poli chexollari, chexollari ham chiroylidan qilingan. Ko'vri bor, barbo avtomashinada. Audio sistema o'ziniki ekan, mana 8879 km. Yürüyene, pataloyları hem dermantin bilen uğradıyem etleri. Hani sıkkayem, soğukkayem kılın gereken dostlar. Çıralı halet yap gelin ya avtomaşinin. Gazları var. Bu teşhidlerim çünkü kılın gereken yapılış. Ağızdan hem biliş mümkün bunu. Kiraskerleri de azadır sorayım. Peki kiraskerleri de azadır ama ne? Evet. Ha, o'z olib chiqib, o'z qilgansiz bu ishlarni. O'z olib chiqib, o'z qilgan samolyotlar. Egalaridan demak. Narxini qancha aytyapsiz, aka? 8300 deyapsiz, kelishib beramiz. 8300 deyapsiz, kelishib beramiz. Nech pulni ko'rdi, aka, mashina? Baho qilishdimi? Ko'rishyapti. Qancha qilishdi, aka? 79000 qilishdi. 79000 qilishdi. Bir 8 da atrofida deb yozib bersam, imkoniyat qilamizmi, aka? Tepasida. Tepasida. 8 tepasi degan. Dokument ham olmasi bo'lmaydi, generalni beramiz, aka. Hamma imkoniyati bor ekan. Yarim pulimiz naqd bo'lib nasiyaga ham beramizmi aka qo'yanini? Faqat naqdga sotiladi. Pul zarurligi uchun sotilyapti ekan, shuning uchun barterga ham so'ramay qo'yordim aslida. Bog'lanib ko'rasizlar, yangi damas minmoqchi bo'lgan do'stlarimiz, obunachilarimiz. Do'stlar, navbatdagi damasni ko'rasizlar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan, 286 ming km yurgan. To'liq ma'lumotlarni hozir bir egalaridan bilib berishga harakat qilamiz. Salonu yaxshi holatda shukrlari poligi bor. Chexol zavodski o'ziniki. Audio sistema o'sha radioli 87 ming bo'lib qoldi, fashli.
Kirasiyasi ne orkada diye bunu? Orka kapotta. Orka kapotta. Kirasiyasi bu. Motor hada oyları yaxşı. Zaten muz. Muz. Yaxşı halette. 65 litre temir metanı bu maşinanın. Görüşümüz mümkün. Kirasiyasi? Kirasiyasi. Bir tamamında kirasiyasi bu. Oyan cahit azı. Yutma ya. Görüşleyen mümkün buladı azla bana. Orkaları. Yaxşı halette. 2012'ci 8'ye girdi. Dokumentta muammosi yo'q-a buni? Muammosi yo'q. Bu sizlarga tirikchilikmi yoki egalaridanmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Narxini qancha aytyapsiz endi buni? Assalomu alaykum. Xolasizlar aka? 5700 deyapti. 5700 deyapsiz, kami bor. Nech bildi ko'rdi mashina to'g'mi? Yo, hali ko'rgan yo'q, bugun kelovga sodir bo'lmadi. Hali baho qilishmadi? Yo, bugun baho qildi. 5700 dan kam bor deb beramiz aka, bir 3500 puli borga yarimini nasiya variant qilib beramiz buni. Yo'q, faqat naqdga sotamiz. Barterga Bartır qilaveramiz. İmkoniyati bor. Mashinaga bartiri bor ekan, devon mashinalari bo'lsa. Bog'lanib ko'rasizlar do'stlar, 2012-yil Damas. Sizlar Damaslarni 2015-yil ichidan so'ragan obunachilarimiz uchun mana 2015-yil yurgani qancha ekan buni? 98 ming yurgan ekan. Balonlari yaxshi holatda, kattasidan qop beshgan. Mashinalari klyonka bilan o'ralgan ekan. Salonni polni dermantin bilan o'rab berilgan. Poli chexollari bor, ko'rigi bor, barbo avtomashinada. Audio sistemi 98 ming hakam aytganlardek bosib o'tgan masofasi. Orqalarini bir ko'rsatamiz, orqalari ham mana yarimi ko'cha, ya polirot ko'cha ekan. Chiroyli. Texollari bor, patalaylari ham sintetik mato, bu metallistik joylari dermantin bilan o'ralgan, ashpkalari klyonka polni. Biz hamma zashitalari qilingan. Ko'rishlayapsizmi mana? Balon kulish damkiratlari. 65 litre temir metanı bor avtomashinani. Buni kraskalari qanday aka? Kraskasi tozdan buni? Rixtovkasi bor, kraskasi yo'q. Texnik holatlari? Motor, hadovoy, korobka. Dokument tamommasi bor, men generalni beramiz aka. O'zlaring mashinalaring. Narx nech pul aka? 6000 deyapsiz. 6500 dan kam bor. Nech bildi ko'rdi bozorda aka? Endi chiqdi ya, birinchi bozori. Oltini pastda gaplashamizmi atrofidami aka? Atrofida. Atrofida. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolgan variantdan sey bo'lsa imkoniyat qilamizmi? Yo'q, bizga naqd. Faqat naqdga. Faqat naqdga ekan, do'stlar. Barterga imkoniyat qilamizmi yo pul zarilmi aka? Pul kerakligi uchun olib chiqdik. Pul kerakligi uchun olib chiqdik deyaptilar, do'stlar. Ko'rasizlar, bog'lanib yo'li bilan qilib berishar xudo xolasa. Do'stlar, 2019-yildagi damasni ko'rasizlar, yurgani qancha ekan buni? 17 ming yurgan kraskalari toza, balonlari yumshoq. Yaxshi holatda, shkalari klyonka bilan o'ralgan, poli chexollari, ko'riklari bor avtomashinaning audio sistemi o'ziniki. Kim aytganlardek 17 ming yurgani, shkalari dermantin bilan, patalaylari ham. Yo ham sintetik mato tortilgan, paroylari ham nakliga bilan yopishtirib o'rab berilgan. Texnik holatlari yaxshi endi buni. Yangi mashina xudo xolasa. Gazlar qo'yib berishgan. 65 litrlik gazi bor, yaxshi bilmadim ishi. Gapirganingizdan. Dokument tamommasi bo'lmaydi, generalni beraveramiz aka. Hamma dokumentlar. Bu tirikchilikmizmi, dehqonchilikmi aka? Ming ekan mashinangiz. Narx qancha aka buni? 7800. 7800 ga kelishamiz. Kamini qilib beramiz aka. Buni bir mahallada mashina purish u bugun narx qilmadimi aka? Yo, endi chiqdi. Endi chiqdi. Ha, bugun chiqdi. Kelishtirib yo'lida qilib beramiz. Real xaridor bo'lsa. Real xaridor bo'lsa kelishtirib beramiz deyaptilar aka. Buni yarim puli 60-70% puli bu odamga nasiya ham qilib beramiz. Kelishaveramiz. Barteriga qanday mashinaga barter qilamiz? Barteriga qiyinroq. Pulga sotganimiz qulayroq. Pulga sotilgan qulayroq deyaptilar aka. Bog'lanib ko'rasizlar sizlar, xudo xolasa yo'li bilan qilib qilib berishadi. Do'stlar, endigisi qaymoq rangda 2018-yilda ishlab chiqarilganini ko'rasizlar. Nasıl bir bop tolas? Kraskalar tozdan mı ki bunu? Kraskası tozda. Yürüyene kaç yedi? 9 mi? 9 mi yürü tolas. Polibor, çihol, barba avtomatik adı sistemi. 9306 km yürüptü. Böyle çihol kupa içti. Gazı bora ya ki? Propan gaz koyun yana ki. Olay bir aksin. Sakılan ki, turgen maşin edeseyen böyle ki. Propan neşteli? 48 litrli propan balon qo'yilgan.
tepib olasiz. Ushlab turaman. O, rahmat, o, rahmat. Orqalari mana ko'rishlar mumkin. Butma-butun chiroyli holatda. 18 mi? 2018 ekan podnoshkalari, orqada dvorniklari bor edan. Buning narxini qancha aytyapmiz endi aka? Bitta aytsak olib ketadigan qilib aytaylik. Zo'r qilib. 7.5 kami bor. 7.5 kami bor, kelishamiz. 7000ga bermadi. 7000ga bermadi. 7.5 ta bilan yurgizib yuboramiz-a, xudo xolasa. Qiziqqani bo'lsa. Buni nasiyaga variant qilamizmi yarim puliga aka? Faqat naqdga sotiladi. Almashtirishimiz mumkinmi? Pulga sotamiz. Faqat pulga aka. Generalni beramiz, dokumentda muammosi yo'q. Xohlagan dokumentini imkoniyati bor. Akam o'zlar nomlarida ekan, aslida egalaridan 2018-yil turgan mashina. Bolam ko'rasizlar. O'zlar 2012-yilda ishlab chiqarilgan Koreyskiylar bo'ldi, ko'rasizlar. Yurgani qancha edi buni? 400 mingdan olib keldi, yurdi deyaptilar. Salondan boshlasak, oynalamiz knopkada ekan. Polichi qo'llari, ko'rigi bor, chi qo'l, zavodchi o'ziniki. Ko'rigi, polilari bor. Audio sistema fleshka ovchli audio sistemasi bor ekan, bir oldilarni ko'rsatsak. Bular asosiysi shu. Texnik holatlari, kraskalari bo'ladi. Topish uchun. Damalari butuni svarka tegmagan. Gazi metani bor. Metan propani ham bor ekan, ikkisi ham bor ekan. Motor hadovoylari yaxshi. Asot yo'q. Tentlarga ruxsati bor. Tentlarga ruxsati bor. Tentlar ham nadyojniy qilib, panera bilan qilingan ekan. Bu tirikchilik sizga xo'sh tog'a yo? O'zimizdan. O'zingiz mashinangiz. Narx qancha aytyapsiz? 7.5 beramiz. 7.5 mingga beramiz deyapsiz. Yo bir qiziqqaniga kamini ham qilamiz hoziroq. Ichcha-picha kami bor. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolgan narsa bo'lsa-chi? Kelishamiz-a? Almashtirsak qana mashinaga almashtiramiz. Damas olamiz. Damasga imkoniyati bo'lsa, xudo xolasa kelishtirib berishar ekan. Egalaridan generalni beraveramiz-a? Generallik imkoniyati bor. Bog'lanib ko'rasizlar, labo so'ragan do'stlarimiz, obunachilarimiz. Do'stlar, yana bitta labo 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka buni? 74 ming yurgan, o'zimizniki zunida. Orqalari mana tunika qilib kelgan ekan. Salon klyonka bilan o'ralgan. Poligi bu. Chihol, zavodchi o'ziniki. Audio sistema bor. 74 ming kilometr yurgan ekan avtomashina. Ko'rishlar mumkin. Qalar aytib o'tgandek, ish tunika bilan o'ralgan. 65 ta temir metan qo'yib berilgan ekan. Gazga, benzinga bemalol yuradi. Balon holatlari yaxshi. Buni narxini qancha aytamiz endi, to'g'ri? 9 mingga biz tushib beramiz. 9 mingdan ozroq kamini qilib beramiz. Bu tirikchilikmi sizga, dehqonchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Buni bozor bir narsa berdimi yo endimi? 8.5 berishyapti. 8.5ga bermayapsiz. Qo'shilsa ketadi xudo xolasa. Beramiz. Bir 60-70% puli borga beramizmi variantga yo bermaymizmi? To'liq. To'liq puli borga naqdga sotamiz. Almashtirsak qana mashinaga almashtiramiz. Mashina ham kerak. Mashina ham kerak, pul kerak. Faqat pulga sotilar ekan, dokumentda muammosi yo'q, generalni beraveramiz-a? Beramiz. Bog'lanib ko'rasizlar, labo so'ragan do'stlarimiz, obunachilarimiz. Sizda labo bo'ladi, o'sha yangiroqdan so'ragan obunachilarimiz uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan 56 ming kilometr yurgan tentlari boradan bir ko'rsatamiz. Salonlarimiz, oyna ko'tarishlarimiz knopkada bo'ladi. Polilari, chihol, ko'riklari bor avtomashinani. Orqalarini bir ko'rsatsak, zavodskiy propanda. Qo'qalari mana tunuka qilingan, chiroyli holatda, yaxshi. Tenti ham o'sha zavodskiy, koreyskiy. Tenti 550 kg ko'taradi deb yozib bergan, hazil yozuvi bo'lsa ham bo'ladi, o'zbekcha ayniqsa. Zapas baloni bor ekan. Kechiryapsizmi? Yo'q, buni syomka qilyapman, aka. Kraskalari toza. Texnik holatlari yaxshi. Motor hadovoyi yaxshi. Bu tirikchilikmi aka sizlar, dehqonchilikmi? Dehqonchilik o'zlaringiz boshlanayin aka. Generalni beraveramiz, dokumentda muammosi yo'q. Narxini aka qancha aytamiz buni? 10.5 ming qilib beramiz. Naqdga. Nasiyaga ham beramiz buni? Faqat naqd pulga sotiladi. Almashtirishimiz mumkinmi mashinaga? Pulga sotamiz. Faqat pulga sotilar ekan, o'sha koreyskiy so'ragan obunachilarimiz, do'stlar, bolani ko'rasizlar. Yaxshi holatda buni chiqarganimizda 12 mingga ham chiqarganmiz, xuddi shu holatda lab bo'ladi. 10.5 ming yaxshi aytyaptilar. Sotib olishlar ham mumkin.